Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Mana shu kunlarda biz ko'p tariximiz to'g'risida gapiryapmiz. Ko'p o'tmishimiz to'g'risida gapiryapmiz. Jadidlar to'g'risida gapiryapmiz. Va bu juda faxrli. Millat o'zligini bilish kerak, millat kimligini bilish kerak. Mana men bitta misol ko'rsataman, ko'rsatuv boshlashdan oldin. Shu qo'limdagi rasm bu meni bobom. Katta bobom, buvimlarning otalari mana. 1927-yil. Bu odam sudya, prokuratura, adliya sohasida ishlaganlar. Ve o'sha 37-yildagi qatag'on mashinasiga tushib, mana shu repressiyalarni ko'rib, bu odam bizning taqdirlarini bilmaymiz. Biz ko'p yil bilmasdik, lekin mana bilasiz, xabaringiz bor, 1 avgust kuni, 1 sentyabr arafasida, ya'ni mustaqillikimiz bayrami arafasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev shahidlar xotirasi majmuasiga ziyoratga bordilar. U yerda ziyolilar ishtirokida, tashkilotlar, idoralar rahbarlari ishtirokida juda katta majlis bo'ldi, anjuman bo'ldi. Va shu joyda Qur'on tilovat qilingandan keyin, shularning haqqiga bir eslab ihson qilingandan keyin rahbarlar to'planishib turganda O'zbekiston prezidenti juda yaxshi bir topshiriq berdilar. Shu yerda turgan bosh prokurorga, o'sha yerda turgan mudofaa vaziriga, ichki ishlar vaziriga, barcha tashkilot vazirliklar rahbarlariga aytdilarki, kelinglar, qatag'on bo'lganlar faqat bu mesela shoirlar emas, yozuvchilar emas, balki har bir sohaga bu tegishgan. Va bu nafaqat O'zbekistonda, butun shu SSR hududida bo'lgan. Rossiyaning o'zida ham bo'lgan, Belarusda bo'lgan, qo'shni Qozog'istonda bo'lgan, Tojikistonda bo'lgan. Kelinglar, shu bizdan kim shu qatag'on repressiyasiga mashinasiga uchradi. Shu to'g'risida topshiriq bo'ldi va men ko'rib juda quvondim. Bosh prokurorimiz Ne'matulla To'lqinovich Yo'ldoshev o'zlari kirishib shu bo'yicha majlis bo'ldi, bu bo'yicha topshiriqlar berildi, bu bo'yicha ishchi guruh tuzildi. O'sha kun ikkinchi kun o'zida shug'ullanib oddiy yondashuv bo'lgani yo'q va buni natijasida mana qarang, hech qancha vaqt o'tmadi. Shuning uchun biz bu yil to'planib bu masalani gaplashamiz. Mana 3 oyning ichida bosh prokuraturaga rahmat aytamiz. Juda katta tahliliy ish qilindi va bosh prokuror bosh bo'lganlar uchun mana shu bugun biz ma'lum natijalarni aytishimiz mumkin. Shuning uchun men tasodifan shu albomni ko'rib qoldim. Bosh prokuraturaga borgandim, qarasam shu albom turibdi. Albomga qiziqib o'zim berilib ketdim va mendan taklif chiqdiki, kelinglar, shu bir chiroyli ko'rsatuv qilaylik, shu shahidlar rozi bo'lsin. Va hammaning tasavvurida prokuratura deganda endi eski payt SSR prokuraturasi faqat jazolovchi organ sifatida qaralgan, qoralovchi organ sifatida qaralgan. Lekin biz oxirgi mana 5-6 yilda ko'ryapmizki, prokuratura ko'p masala muammolarini yechimiga yordam beradi. Shuning uchun menda mana bugun bosh prokuratura mas'ul xodimi Oybek Sultonboyev shu yerda ishtirok etayotlar. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Sizni ko'rgandan xursandmiz. Mana biz ham prokuror deganda yuzida kulib turadigan, tabassumli, xalqqa yordam beradigan, mushkulni oson qiladigan insonlarni ko'ryapmiz, ochig'i. Shuning uchun Oybek aka, prezidentimizning topshiriqlarini bajarishda bosh prokuratura nima ishlarni amalga oshirdi? Bugungi kunda biz qanday natijalarga keldik desak bo'ladi. Yuqorida to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Avvalambor prezidentimiz davlat rahbari tomonidan shahidlar xotirasi maydonida katta bir masshtabli konseptual topshiriqlarni beradi va bosh prokurorimiz o'z navbatida favqulodda holat sifatida barcha xodimlarni yig'ib, rahbar xodimlarni yig'ib, demak, bevosita qatag'on qurbonlari bo'lgan holatlardagi ma'lumotlarni, hujjatlarni to'plashni buyuradi va qisqa muddatning ichida, demak 11 sentyabr kuni oradan 10 kun o'tib, 10 kunning ichida demak bosh prokurorning 40-chi sonli farmoyishini qabul qiladi. Aynan farmoyishning qiziq tomoni shundaki, mana farmoyishga ko'ra qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyining xodimlari, ilmiy xodimlari, professorlari, shu jumladan kutubxonalarning ilmiy xodimlari va boshqa oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda 300 dan ortiq demak ishchi guruh tuziladi va ishchi guruhiga bosh prokurorning o'rinbosari rahbarlik qiladi. Aynan mazkur ishchi guruhni shu bir qisqa davr ichida qilgan ishlariga agar to'xtaladigan bo'lsak, demak 2000 dan ortiq hujjatlar o'rganildi va bu hujjatlarga ko'ra o'sha bizada oldinda ma'lum bo'lgan 100 ta prokuratura xodimi qatag'on qurboniga uchragan degan ma'lumot butkul yangilandi. Birinchi marotaba demak 150 ta xodim aniqlandi va shundan eng e'tiborlisi va ayanchli tomoni shundaki 30 nafari otuv hukmiga hukm qilingan. Endi mazkur 150 ta shaxsdan demak birinchi kitobga tarixiy xotira beqiyos nomli birinchi jildiga 40 ta demak prokuratura xodimi, qatag'on qilingan prokuratura xodimi kirayotgan bo'lsa, aynan o'shalarning eng qiziq tomoni 10 nafari
davlat va jamoat siyosat arbobi ekanligi aniqlandi. Shu kungacha prezidentimizning mana shunday keng ko'lamdagi topshirig'i aynan bugungi kun uchun qanchalik muhim ekanligi va bugungi kunda ismlari ochiqlanmayotgan, ismlari o'rganilmagan shaxslarning o'rganib chiqishimiz bu kelajak avlod uchun ham, o'zimiz uchun ham katta bir yangilik bo'ldi deb hisoblaymiz. Aynan yana bir muhim tomoni shundaki, demak 120 yillik tarixga ega shu paytgacha bizning prokuratura tarixida noma'lum bo'lgan obyekt, ya'ni birinchi prokuratura, O'zbekiston SSRning birinchi prokuraturasi aniqlandiki, uning ham manzili demak ishchi guruhimiz tomonidan ekspeditsiya natijasida demak Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on shahrida joylashganligi aniqlandi. Ya'ni bilamizki, tarixdan Samarqand viloyati poytaxt bo'lgan 30-yil yilgacha o'sha davrda demak bosh prokuraturaning binosi Kattaqo'rg'on shahrida joylashganligi aniqlandi. Aynan bu yana bir e'tiborli taraf shundaki, mazkur bino shaxsiy mulkka aylantirilib, bugungi kunda asl holatini saqlab qolganligi, lekin shaxsiy mulkka aylantirilganligi va buzilish arafasida qarovsiz holatda turganligi aniqlandi va zudlik bilan bosh prokurorimiz boshchiligida demak guruh tuzilib, mazkur bino inshoot bugungi kunda madaniy meros obyektiga aylanishga ulgurdi. Hozir 40 ta odam dedingiz. Familiyalarini ayta olasizmi masalan? Balki hozir bizni televizorda qarindoshlari ko'ryapti. Endi qarangki, hozir bizning to'plagan ma'lumotimizga ko'ra, demak, boya yuqorida aytib o'tganingizdek 10 ta davlat va siyosat arbobi aniqlandi. Mazkur davlat va siyosat arboblari orasida Mutavakkal Burxonov, hammamizga ma'lum, o'sha madhiyamizni musiqasini bastalagan bastakor hisoblanadi. Ularning bobolari Mukammal Burxonov, ularni aniqlaganmiz bobolarni. Shu bilan birga bugungi kunda demak kinoindustriya sohasida, televiziya sohasida o'zini obro'siga ega bo'lgan Firdavs Abduxalikovni bobosi demak Mirzo Qo'qonboy Abduxoliqzoda, ular bevosita o'sha 1917 yildagi Jizzax qo'zg'olonida tarjimonlik bilan, keyinchalik Buxoro va Samarqand shaharlarida prokuraturaning tergovchisi vazifalarida ishlaydi. U ham juda bir katta noyob, nodir kitoblari ham aniqlandi. Buni oila a'zolari bize o'rganib topganimizga juda xursand bo'lib, xayrixoh bo'lib, uyida topilgan topilmalarni ham bosh prokuratura muzeyiga taqdim qilishga ulgurdilar. Uni quyida hali efirimiz davomida aytib o'tamiz. Endi bitta savolimiz sizlarga hammaga, mana jadidlar deymiz, to'g'ri, millatimiz uyg'otgan odamlar. Ular ham bar bilganki, mana shu milliy davlatchilik qanday bo'ladi, parlamentimiz qanday bo'lishi kerak, parlamentda ayollar bo'lishi kerak, hamma teng huquqqa ega bo'lishi kerak. Masalan, Amerikada u payt parlament apartheid bo'lgan, qora tanlilar kirmagan, lekin mana bizning parlamentimiz tarkibida o'sha paytda jug'utan bo'lgan, yahudiy millati, ruslar bo'lgan, o'zbeklar, endi o'zbek demagan, u payt turkiy degan, sartlar degan, hali qipchoqlar degan, boshqa degan tushunchalar bo'lgan. Bizda bu hozir rasmdagi ko'rganlarimiz kim hozir? Bu Mukammal Burxonov bevosita Mutavakkal Burxonovni bobosi. Bobolar bo'ladi. O'zbekiston madhiyasini, musiqasini yozgan inson. Yozgan inson O'zbekiston SSR, demak o'sha paytda Buxoro SSR adliya xalq komissari va bir vaqtning o'zida respublika prokurori hisoblangan bu odam. Afsuski, biz aniqlagan ma'lumotlarda juda ayanchli yakun topgan qatag'on siyosatiga uchragan insonlardan. Jadidlar qanday tasavvur qilgan prokuratura? Endi avvalambor o'sha inqilobgacha bo'lgan davrda o'zi prokuratura tushunchasi boshqa termin bilan atalgan, ya'ni bu muxtasib va rais deb atalgan, ya'ni bevosita o'sha prokuraturaning ma'lum bir ma'noda funksiyalarini bajargan. Ya'ni bu bilan aytmoqchimizki, bizaga o'sha imperiya bilan prokuratura tushunchasi kirib kelgani yo'q. Bizda oldin ham o'zi prokuratura bo'lgan, faqatgina boshqa nom bilan aytilgan, ya'ni muxtasib va rais nomlari bilan aytilgan. Bizada davlatchiligimizda mana shunday lavozimlar bo'lgan. Dodxoh bo'lgan deydi. Odamlar dodini eshitib, chora ko'radigan bo'lgan. Arizalarni qabul qilgan, jamiyatimizda jinoyatchilikni oldini olish choralarini ko'rib borgan. Va endi 17 yilda inqilobdan so'ng bevosita jadidlarimiz tomonidan demak prokuraturani shakllantirish vazifasi qo'yiladi va adliya xalq prokuraturasi va uning qoshida xalq noziri va uning qoshida xalq prokuraturasi yangraydi. Ya'ni bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan bot-bot har bir ma'ruzasida xalq prokuraturasi tushunchasini beryaptilar va unga to'g'ri kadrlarni tanlashni topshiriq sifatida berdilar. Bu rasmdagi qahramonimiz kim? Uzr.
Abdurahim Yusupzoda bu inson demek birinchi marotaba O'zbekistonga temir yo'lni olib kelgan insonlardan. Birinchi marotaba qatag'on qilishgan-a Gulxan. Ha, qatag'on qilishgan. Bizda Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti doktoranti o'tiribdilar. Marhamat, olima qiz. Avvalambor birinchi navbatda biz shu davlatchilik tarixi haqida gapirganda Turkiston muxtoriyatida hozir sizlar yuqorida ta'kidlab o'tdinglar, xalqdan chiqqan, xalq ichidan chiqqan, xalq farzandi bo'lgan prokurorlar yetishib chiqqan. Shulardan birida Butaboy Dadaboyev haqida alohida to'xtalish kerak. Butaboy Dadaboyev Farg'onada 1888-yilda Chust shahrida savdogar xonadonida dunyoga keladi va bu inson ota-onasidan juda yosh yetim qoladi. Ya'ni 13 yoshida otasidan, 15 yoshida onasidan ayriladi. Butun oilaning ro'zg'ori yosh bolani, ya'ni 4 ta farzand bo'lishadi, yelkasida qoladi va dastlab o'sha otasi tiriklik davrida eski maktabda o'qishga muvaffaq bo'ladi. Rus tuzey maktablarida o'qishga muvaffaq bo'ladi va natijada keyinchalik oilani boqish uchun butun nima deydi, hamma qiyinchiliklardan o'tadi. Adolatsizliklarni o'zini boshidan kechiradi. Oddiygina bitta sard deb uni spektaklga qo'yishmaydi. O'sha payt odam ajratilgan, segregatsiya bo'lganda. Bo'lgan, shunaqa jarayonlarga. Sard deb kim? Ruslar kirgizmagan. O'zbeklarni sard deb aytib, hatto spektakl ko'rishga kirgizmagan. O'zini o'sha nima deydi, imperiyani amaldor oldida bejirim tutmagan uchun bir necha bor qamoqqa olinishiga va yoki jarima jazolari qo'llanilgan. Butaboy Dadaboyev mana shu adolatni tantanasi uchun kurashgan, xalqdan chiqqan, adolat huquq posboni bo'lishga keyinchalik qaror qiladi. Shu hujjatlarni o'rganganda men ko'rdim-da, nima sabab bo'lgan aynan mana shu sohani tanlashiga, chunki bilamiz hamma narsa yoshlikdan rivojlanadi. Nima sabab bo'lgan deganimizda, shu mana shu xalqimizani uchun joni achiganligi, ya'ni huquqni, adolatni joyiga qo'yishga harakat qilganligi keyinchalik bu insonni Turkiston muxtoriyatining o'sha bosh prokurori bo'lishiga, undan keyingi ta'sirning prokurori darajasiga chiqishiga olib keldi. Ya'ni adolat uchun kurashganini. Yana bu jarayonlarni ko'rsak, o'sha Turkiston muxtoriyatida yer ishlari bo'yicha huquqni joyiga qo'yish bo'yicha Turkiston avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasida keyinchalik bosh prokuror bo'lib, adolatni yo'lga qo'yish uchun juda ko'p ishlar qilganligi, yer islohotlarini olib borganligi, nohaq qo'llanilgan qonunlarni o'z o'rniga qo'yganligini ko'rishimiz mumkin. Va hattoki keyinchalik o'sha Tojikiston va Turkmanistonning davlatchiligini rivojlanishiga ham ulkan hissa qo'shgan inson bo'lganligini aynan ko'rishimiz mumkin. Bu davrdagi prokuratura sohasida faoliyat olib borgan insonlarni ko'rganimizda juda ham serqirra bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Hozir bitta odamni qismatini ochib berdingiz, odamning ko'ziga yosh keladi, Gulrano. Qarang, qanday shu ota-bobolarimiz shu bugungi kunni orzu qilgan. Mana Xudoga shukr, siz hozir pagon taqib o'tiribsiz. Shu payt bu opamiz kim? Bu opa bu birinchi ilk ayol o'zbek huquqshunoslardan Dilora Yusupova hisoblanadi. Buxoroda 1911-yilda dunyoga kelganlar. Aynan mana shu ayol qismatini ko'rib, haqiqiy o'zbek ayoli, matonatli, sabrli ayol bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Erlari Mo'minov Muhammadjon bu birinchi o'zbek huquqshunosligi ilmiy maktabining asoschisi bo'ladi. Aynan turmush o'rtog'i sababli mana shu ayol ham qatag'on qilib yuboriladi. Ya'ni turmush o'rtog'lari kitob yozgan bo'ladi, ilmiy asoslangan kitob yozganliklarini ko'rish mumkin va bu ayol esa turmush o'rtog'i nohaq qatag'on bo'lganligi uchun ular oqlashga harakat qiladi. O'zi ham ilk bor Moskvada yuridik ta'limni olib kelgan ziyoli olimalardi. Bizda ayollar ham bo'lgan. Mana gender tengligi deymiz, qarang. O'sha paytda o'zida o'zbeklar o'qimishli bo'lgan. Qiziqarli tomonini aytib beradigan bo'lsak, demak, aynan masalan hozirgi prokuraturani olib qaraydigan bo'lsangiz, xotin-qizlarning huquqlarini tiklash bo'yicha davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bosh prokuraturada bo'lim ochilganda biz uchun bir yangilik. Lekin qarangki, buni aslida negizi bejiz emas ekan, negizi 20-yillarga borib taqalar ekan. O'sha davrda, demak, Ahmadbek Mavlonbekovlar tomonidan, u ham respublika prokurori bo'lgan, demak, xotin-qizlarning huquqlarini tiklash, paranjiga qarshi va boshqa turli xil tajovuzlardan qutqarish maqsadida aynan shu yo'nalishda bo'lim ochilgan. Buni qarangki, oradan 100 yil atrofida o'tib, yana shu narsa takrorlanib, yana shu narsaga ehtiyoj mana bosh prokuratura huzurida mana shunday bo'limni tashkil qilinishi, yoki bo'lmasam hozir eslab o'tdingiz, Xadicha Sulaymonova. Xadicha Sulaymonovani haqiqatda biz ilk huquqshunos sifatida bilardik, lekin Xadicha Sulaymonovani yaqinda 100 yilligi nishonlanganida, demak, o'sha bitta varog'da o'qib qoldim, ya'ni Dilora Yusupovani turmush o'rtoqlari Mo'minov Muhammadjon, demak, u ilk huquqshunoslikni yaratgan inson va u haqida ta'rif beryapti. Mani ilk ustozim nohaqdan qamaldi, lekin o'zidan keyin yuzlagan huquqshunos olimlarni qoldirdi. Bayram arafasida juda qiziqarli mavzu.
barbar her bir millet özligini bilishi kerak. Ayniqsa ko'ryapsizlar bugün qanday tajovuzlar bo'lyapti, qanday geosiyosiy o'yinlar bo'lyapti, qanday o'ziga xos bir gap-so'zlar bo'layotganda biz kimligimizni bilishimiz muhim. Va men bugün studiyamizga hozir yana ikkita ham suhbatimiz qo'shildi. Birinchi mana haldan bir oldim dedilar, men tanishtirmadim. Irzayev Bahrom Shoymomatovich, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi bosh ilmiy xodimi. Xush kelibsiz, biz doimiy spikerimiz. Va katta rahmat aytaman biz uchun bugun mana Urganchdan, Urganch davlat universiteti tuzilmasidagi Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi direktori Rahmonova Yulduzxon Madirovna keldilar. Xush kelibsiz va Buxoroi Sharifdan biz uchun ham ko'rsatuvimiz uchun shaxsan mana bugun ertalab kirib keldilar Toshkentga Hamrayev Azal Shoh Hazratovich ismingiz ham chiroyli ekan. Buxoro Davlat universiteti tuzilmasidagi Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi direktori O'zbekiston tarixchilar jamiyati Buxoro viloyati bo'limi raisi. Hozirlarga savol beraman Buxoro bo'yicha va Xorazm bo'yicha bekorga kelmadingiz siz. Sizga bitta savolimiz Bahrom aka, bu mana endi shu bizda jadid bobolarimizda ilm nur bir bilimli insonlar bo'lganda ular. Shu ular prokuraturani qanday tasavvur qilgan? Prokuratura degan tizim umuman jamiyatda qonun va huquq ustuvorligini, bir xildaligini ta'minlaydigan nazorat bo'lishi kerakligi jadidlar davlatchiligi rejasida bor edi. Hozir bizlar nomini aytgan insonlarning hammasi jadidlar ular. Yosh xivaliklardan, yosh buxoroliklardan bosh o'sha adliya vaziri, ya'ni o'sha bosh prokurori boya aytib o'tilgan Botaboy Dadaboyev Turkiston muxtoriyatini prezidiumida o'tirgan inson yoki bo'lmasa keyingi Muhammadjon Mo'minovlar jadid maktabining o'quvchilari Badriddin Sharipov bo'ladigan bo'lsa Kattaqo'rg'ondagi Shuroy Islomning rahbari O'zbekiston bosh prokurori Ahmadbek Mavlonbekov Xo'janddagi Shuroy Islomning rahbari ya'niki biz ularni ajrata olmaymiz. Shuning uchun ham ular qatag'on bo'ldi aslida. Shuning uchun ularning hattoki Badriddin Sharipovga qo'yilgan ayb ham yoki bo'lmasa Shamsiddin Badriddinovga Munavvar qori bilan do'stona aloqada ekanligi ya'ni bu jadidlarning qanchalik bilan ablah tuzum. Bu rasmdagi kim odam mana rasmdagi? Mana shu kishi Mavlonbekov. O'zbekistonning bosh prokurori. Birinchi bosh prokuror. Birinchi bosh prokuror. 5-chi yilda bular. Bu 27-chi yildan 30-chi yilgacha aynan shu kishining ketishi bilan Qosimovchilik ishi, keyin Badriddinovchilik ishi. Demak, Qatag'on prokuratura sohasidan boshlandi. Bu bugungi kunda mana shu 40-chi farmoyishning natijasidagina biz bu insonlarni topayapmiz, suratlarini topayapmiz. Rasul Zamonboyev degan respublika prokurori haqida gapiradigan bo'lsak, u kishiga qarangki, Turkiston muxtoriyatida Turkistondan kelib o'zi Qo'qon shahrida qo'lda qurol bilan jang olib borgan edi. Keyinchalik u 30-chi yillarda bosh prokuror bo'ldi Dilaro bilan. Ya'niki biz aytishimiz mumkin, mana shu haqiqatlar shu vaqtgacha soyada yotgan ekan. Biz hozirgi kunda ishlayotgan bosh prokuraturaga rahmat aytamiz. Qarang, shu 40-chi farmoyish bilan qancha narsa bugun o'sha arxivlardan ko'tarilyapti. Bu yerda bir nechta arxiv ishlayapti. Bu yerda qancha odamlar ishlayapti. Mana komissiyaning ishi bugun qancha odamlarning taqdiri. Men iltimos qilaman, farzandlari ko'rayotgan bo'lsa, tanishlari ko'rayotgan bo'lsa kelinglar, bizga telefon qilinglar. Mana rahmat, rasmlar bo'ldi shu komissiya ishlashi. Men hozir bir qiziq bo'ldi-da. Yulduzxon opa, mana shu meni uydan oldim, kecha otam berdilar. Otamiz ham bugun mana 73 yoshdalar, Xudoga shukr. Shu biz shu mavzuda gaplashib o'tiruvdik. Bu rasmdagi mana shu bizning bobomiz. Bu kishi ham adliya sud sohasida ishlaganlar. Bu 1927 yil. Lekin 37 yil qatag'on qilinganlar. 37 yosh bo'lganlar. Bizga buvimiz u payt gapirishga qo'rqardilar. Shuning uchun biz ham mana men bugun sizga iltimos qilaman, Oybekiga iltimos qilaman, shu bobomizning qismati taqdirini biz bilaylik. Millat yetti pushtini bilish kerak. Erkak kishi albatta, ayol kishi yettita ota bobosi kimligini. Bu mani 4-chi ota bobom masalan. Biz bilishimiz kerak. Balki bu orqali biz boshqa yo'llarga chiqamiz. Boshqa ota bobolarimiz bilamiz. Shuning uchun mana shu qani kim uyda oq qora rasmlari bo'lsa, ular adliyada, sudda, prokuraturada ishlashgan bo'lsa va taqdiridan ma'lum bo'lsa, mana bu yerda ko'rganlar mana o'sha payt prokuraturasi ishlagan odamlar. Biz lekin ism-shariflarini bilmaymiz. Shuning uchun bugun mana sizlarga bitta savolimiz bor. Bu Salohiddinov Zayniddin bo'lganlar masalan, men bilaman, chunki buvim Zayniddinova bo'lganlar. Lekin o'sha payt tuzum yopiq bo'lgan, NKVD bo'lgan, hamma dossiyelar yopilgan. Mana bugun katta rahmat aytamiz Davlat xavfsizlik xizmatiga. O'zbek arxiviga aytamiz, Bosh prokuraturaga aytamiz. Mana hozir ko'ryapmiz, Bosh prokuratura ham katta komissiyasi ishlab tinimsiz mana shuncha odam ishlab millatimizni o'zligini. Yana bir marta aytaman, biz ilgari prokuratura desa faqat qoralovchi organ,
odam qamaydigan organ shunaqa degan. Ayniqsa Gidlan Ivanovli kelganda, o'zbek ishini ochganda biz hamma prokuraturadan qo'rqib qolgandi. Mana shu paytlar o'tdi, xudoga shukr. Ba'zi bir odamlarimiz aytadi, SSR payti yaxshi bo'lgan, buxankano 20 tin bo'lgan, tramvay arzimay pul, gogurt 1 tin bo'lgan. Lekin biz do'stlar mana shu odamlarni qurbon berdik. Biz bütün tariximizni hozir gapirib berdik. Mana birinchi O'zbekistonda kim rahbarlar bo'lgan bo'lsa, hammasi qamalgan. Bu Akmal Ikromov ham, bo'lmasa Fayzulla Xo'jayev, mana Buxorolilar biladi, bütün otasini boyligini, bütün Buxoro davlati boyligini olib chiqib ketgan Rossiyaga qaradi. Ular juda romantik bo'lgan. Ular juda sodda bo'lgan, oqko'ngil bo'lgan, begidir bo'lgan. Shuning uchun mana shu tarixni o'yinlarini o'zida ko'rdi va afsus hayotlari fojiaviy tugadi. Turmalarda tugadi, qatl etildilar. Va biz hatto qabrlarini bilmaymiz. Mana siz Xorazmdan keldingiz, xush kelibsiz. Bizda bugun agarda Xorazm Xalq Respublikasi deydi, o'sha birinchi 20 yilga boradi, adashmasam. 20 yil taqaladi. Tarixda Xorazmda qanday bo'lgan? Va keyingi savolim Azalshohga, sizda Buxoroy Sharifda qanday bo'lgan? Shu to'g'risida bir gapirib bering, marhamat. Juda to'g'ri savol berdingiz. Xorazm jadidchiligining ildizlari mana 20 asr boshida yo'q boshlangan edi. Va Said Islom Xo'ja Xorazm jadidlarining o'ng oqimiga rahbarlik qilgan edi. So'l oqimiga Bobo Oxun Salimov rahbarlik qildi. Va Xorazmda yangi siyosiy partiya vujudga keldi. Bu partiya Yosh Xivaliklar harakati edi. Ular Xorazmning mustaqilligini asrash uchun va uni qo'lga kiritish uchun doimo zimdan kurashlar olib bordilar. Va 1920-yilda Xorazm Xalq Respublikasi tuziladi. Mana bu Xiva xonligi, Xorazm xonligi tugatilgach, Xorazm Xalq Respublikasi tuziladi mart oyida va aprel oyida Xorazm Xalq Sovet Respublikasi tuziladi. Chunki bolsheviklar hokimiyat tarkibiga kirib olishga harakat qiladilar va bu bilan xorazmliklarning milliy davlat tuzish to'g'risidagi konsepsiyalarini mutlaqo buzadilar. Ular turli Xorazmning milliy mustaqilligini mustahkamlash to'g'risidagi bandlarni konsepsiyadan chiqaradilar. Boboxon Salimov Xorazm Xalq Respublikasining adliya noziri hisoblanadi. Vazirlikda u juda ko'plab ishlarni amalga oshirdi va Adliya nozirligi o'z vaqtida mamlakatning huquqiy tartibot masalalariga nazoratni amalga oshirdi. Keyingi jadid xodimlardan biri Sulton Qori Jumaniyozov edi. Sulton Qori Jumaniyozov yosh paytidan Qur'oni Karimni tavjid asosida juda ham yaxshi bilgan va u qori sifatida mashhur bo'lgan. Xalq uni juda ham sevgan. 1924-yilda uning qanday inson ekanligi haqida Nurulla Boyda inson kishilardan so'ralganda, u juda yaxshi inson edi deb unga ta'riflar beriladi. Eng yirik savdogar. Sulton Qori Jumaniyozov 1923-24-yillarda Xorazm Xalq Sovet Respublikasining Adliya Xalq Komissari vazifasini bajargan. Xorazm Xalq Sovet Respublikasi 1924-yilgacha faoliyat yuritadi va uning butun qonunchilik tizimi RSFSR qonunlari bilan mos holatda olib boriladi. Bu borada sa'y harakatlar ko'rsatgan va o'zining qahramonliklarini namoyon qilgan Sulton Qori Jumaniyozov hamda Boboxon Salimovlar Qatag'on qirg'iniga olib ketiladilar. Xorazmda Adliya vazirligi prokuratura vazifasini bajargan va biz hozir qayd etgan Boboxon Salimov va Sulton Qori Jumaniyozovlar o'z davrining prokurorlari bo'lganlar. Ularning asosiy vazifalari qonunlar asosida amalga oshirilgan. Qo'limizda Xorazm Xalq Jumhuriyatining jazo tayinlash kodeksi turibdi. Mana shu kodeks 1923-yilda Xorazm Xalq qurultoyida qabul qilingan va mamlakatdagi jazo vazifalarini shu bilan birgalikda prokuratura o'z davrida fuqarolarning huquqlarini ham himoyachisi ekanligini ko'rishimiz mumkin. Chunki bu yerda belgilangan barcha qonunlar va jazolar prokurorlarning o'z davrida o'z xalqining himoyachisi huquqlari posboni ekanligini ko'rsatadi. Men fursatdan foydalanib, O'zbekiston prezidentining 2023-yil 31 avgust shahidlar xotirasi xiyoboniga tashrif buyurganlarda yo'naltirgan konsepsiyalardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorining 40-chi sonli farmoyishi asosida juda ulkan ishlar amalga oshirilganligi uchun rahmat aytaman. Chunki mana shu loyiha
Shu paytgacha yoritilmagan, ochilmagan juda ko'plab tarixiy ma'lumotlarni o'rtaga chiqardi va bu o'zbek xalqining o'zligini anglashda chuqur ilmiy jihatdan, siyosiy jihatdan mazmun kasb etadi. Rahmat sizga. Marhamat, endi bizga juda qiziqki, Buxoro qanday bo'lgan? Buxoroni ham, Xorazmni ham tarixi minglarga borib taqaladi. Buxoro jadidchiligi qanday bo'lgan? Prokuratura qarashlari qanday bo'lgan? Bu idora qanday qilingan? Marhamat Abzal Shohiga. Buxoro ma'rifatparvarlik, taraqqiyparvarlik harakatlari yosh buxoroliklarning g'oyalari asosida o'zining Buxoro Xalqaro Respublikasi davlat tizimida amalga oshirilishi rejalashtirilgan va bu ma'lum bir ma'noda o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga erishgan desak xato bo'lmaydi. Jumladan Buxoro Xalqaro Respublikasi 1920-24 yillarda faoliyat ko'rsatar ekan, unga ko'zga ko'ringan o'sha jadidlarning namoyandalari Abdurauf Fitrat, Fayzullo Xo'jayev, Kamil Burxonov va Muso Saidjonov kabi jadidlarning rahbarlari bu sohada demak o'z faoliyatini ko'rsatgan. Avvalambor Buxoro Xalqaro Respublikasi o'zining konstitutsiyasini qabul qilgan. Ushbu konstitutsiyada maxsus bob bo'lib, unda sud va prokuratura tizimlariga bag'ishlangan bob bo'lgan. Va bundan tashqari sudlar to'g'risidagi nizomlar qabul qilingan va ushbu nizomga binoan prokuraturaning vazifasi belgilab berilgan. Endi qarangki, birinchi bo'lib sud va prokuratura tizimini nazorat qiluvchi ko'zga ko'ringan vakillar ham aynan jadidlardan bo'lgan. Mana biz birinchi bo'lib Buxoro Xalqaro Respublikasi Adliya noziri sifatida Domla Ikromcha tilga olinadi va undan keyin Mukammal Burxonov tilga olinadi. Mana qarang, Mukammal Burxonov rasmlari turibdi. Bu Mukammal Burxonov bu odam qiynashgan, ko'ryapsizmi? Juda istirobli yuz. Men bu turmada qiynoq bo'lgan bu odamga. Men bu insonlarni taqdirini yuragimdan o'tkazaman, shu uchun bularga qarashga juda botinib olmayman. Hozir shu odamga yuziga qarab turamiz. Bu rasm mana shu 100 yillarda atrofida chiqib, odamga hozir ham dahshat ko'rinadiki, bu odamni ko'zidagi qo'rquv, bu odamni urgani, qiynoq qilgani, bu odam turmada o'tirgani azobini, bo'lmasa shu odam Buxoro prokurori bo'lgan. Shunday. Qarang, shu odamni ko'zida biz istirobni ko'ryapmiz. Millat uchun jon kuydirganini va o'zi shahid ketayotgan anglayotganini ko'ryapmiz. Xuddi shunday. Bu kishi Mutavakkil Burxonovning amakisi bo'lib hisoblanadi. Bu kishidan tashqari yana 4 ta shu xonadon vakili otuvga hukm qilingan. Butun boshli qatag'on bo'lgan so'rovlar deb nom qo'yganmiz bularga. Ana shu pastdagi kichkinagina bolacha, mana shu Mutal Burxonov pastda. Mana yuqoridagi qolgan mana 3 ta amakilari hammasi otilgan. Hammasi otilgan. Hammasi otilgan. Bitta oila yo'qdi, katta oila. Mana shu o'rtadagi Mukammal Burxonov turibdi, bu adliya noziri. Endi bu kishi jadidchilik g'oyasini yangi davlatga amalga oshirishga harakat qilgan. Qanday? Demak, xalq qozilik sudlari, xalq qozilik kengashlari va jadidchilik g'oyalarini demak xalqni himoya qiluvchi bir tashkilot sifatida tashkil etishga harakat qilgan. Bu bularning zimmasiga avtomatik ravishda bir vaqtning o'zida prokurorlik, uni qonunni nazorat qiluvchi vazifa ham bu kishini o'sha vazifasiga hisoblangan. Bundan tashqari bu kishidan keyin bo'lgan Azimjon Sharipov bor. Azimjon Sharipov ham ayni vaqtda respublikaning bosh prokurori bo'lgan. Azimjon Sharipov ham jadid hisoblangan. Yana bir shaxs bor, bu juda biz hozir reformator yoki reformator islohotchi prokuror deb nom qo'ydik. Bu Abdurahim Yusufzoda bo'lib hisoblanadi. Bu kishi Azimjon Sharipov bo'lib hisoblanadilar. Azimjon Sharipov ham 1923-24 yilda Buxoro Xalq Sho'rolari Respublikasini adliya noziri vazifasini bajargan. Bu kishi o'sha jadidlar faoliyati bilan bog'liq bo'lgan davrini hisobga olib, bu kishi ham 10 yil qatag'on qilingan. Endi qarang, adliya nozirlarining hammasi jadidlar bo'lgan. Hozir men bular haqida ikkita shaxs haqida ko'proq gapirmayman, chunki bular haqida tadqiqotlarimiz davom etyapti. Bularning oilalari topilyapti va siz xabaringiz bor, hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan Buxoroda jadidlar muzeyi tashkil etilyapti. Mana shu jadidlar muzeyi tashkil etiladigan joy Sho'rolar davrida Buxoro viloyat sudi binosi bo'lgan. Va hozir Buxoro viloyat prokuraturasining tashabbusi bilan mana shu jadidlarning
sayı harakati bilan Buxoroda tashkil etilgan ilk xalq qozilik mahkamalari binolari demak qaytib nazoratga olingan. Endi mana Yusufzoda haqida men alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Yusufzoda shunchalik erudit shaxs bo'lgan. Eruditligi shundan iboratki, bu qaysi sohada ishlamasin, o'shani yuqori darajasiga ko'tarib olgan. 1923-yilda o'sha gazetada maqola e'lon qiladi, aytadiki, "Men bugundan boshlab, demak, hukumatni bosh prokuror vazifasini bajarayapman." 1923-yil 1-mayda birinchi bo'lib ommaviy af e'lon qiladi, amnistiya e'lon qiladi va shu prokuratura tizimida, huquq tizimida birinchi bo'lib, demak, tanis mahkamasini ya'ni arizalar mahkamasini tashkil etadiki, mabodo suddan norozi bo'lsang, xalq qozidan norozi bo'lsang, mana shu arizani qabul qiluvchi mahkama bor deydi. Bu o'sha jadidlarning o'sha adolat bilan yo'g'rilgan g'oyalarini amalga oshirish uchun bir maydon bo'ladi bularga. Endi bundan tashqari hukm nazoratini ham tashkil etib qo'yadi. Adliya nazirligida hukm nazorati borki, mana shu biz ko'rib turibmiz, Yusufzodani bu kishi mana shu g'oyalari barchiklarga yoqmay qoladi. Fayzli nurli inson. Ha, nurli inson. Nima uchun bilasizmi, Sherzod aka? Xarizmatik tipaj. Qarang, 15 yoshida Buxoroga kelib, 15 yil davomida madrasa ta'limini olgan. Qayerdan kelganlar bular? Andijondan kelgan. Andijondan kelgan. 15 yil ta'lim olib, ham rus tuzen maktablari, yangi maktablarni, hammasini ilmlarni egallagan va tilni juda yaxshi bilgan. Endi qarang, Mukammal Burxonovni ham, Azimjon Sharipovni ham, bu kishini ham sho'ro hukumatı bolsheviklar sig'dira olmagan, chunki bu g'oyalar ularni g'oyalariga to'g'ri kelmagan va turli bo'xtonlar bilan ishdan chetlashtirilgan. Bugungi kunda davlat rahbarining tashabbusi bilan o'sha madaniy merosga bo'lgan muhitni o'zgartirish, qarashni o'zgartirish, ularni asrab avaylash va kelgusi avlodga yetkazish maqsadida demak, alohida boshqarma tashkil qilindi. U boshqarmani ko'lami keng. Endi qarangki, uni bejiz emasligi o'sha davrda, ya'ni 20-chi yillarga borib, mana Yusufzodani tashabbusi bilan shunaqa bir sovet tuzumi, mustabid tuzumi shunaqa bir ish qilganki, ya'ni tergovlarni, hibsxonalarni, eng og'ir jinoyatlarni sodir qilgan shaxslarni o'sha joylarda, ya'ni masjidlarda, madrasalarda, tarixiy obidalarda shu ishlarni tergov faoliyatini olib borgan yoki bo'lmasa hibsxonalarni tashkil qilgan. Bundan maqsad nima? Birinchi maqsad, demak, aholini o'sha masjidga, madrasaga bo'lgan munosabatini, yomon kayfiyatini shakllantirish. Nafrat tuyg'ulantirish. Ikkinchidan, bu hurmatsizlik bizani obidalarimizga, bizani masjidlarimizga, qanday muqaddas joylarga nisbatan bir hurmatsizlikni keltirib chiqardi. Aynan Yusufzoda kelishi bilan birinchi qilgan ishlaridan yana bittasi, demak, o'sha masjid, madrasalarni ichidagi qamoqxona, tergov, hibsxonalar hammasini bo'shatib, madaniy meros obyektiga aylantiradi. Zero kelgusi avlod mazkur binolarga o'zini hurmatini bajo keltirsin. Mana endi biz kerakli feedback qilamiz. Bizga muxlislarimiz yozyapti. Mana Facebookga yozibdi Otabek Bakirov, yosh jurnalistlardan. Bizga prokuraturaga ichiga kirsak ish ko'p ekan. Prokuratura to'g'risida ko'p ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Odamlarimizda baribir har doim ham har xil bo'ladi prokuratura tasavvurlar. Mana Timur Saidov Toshkentdan yozyapti, foydali ma'lumotlarga ega bo'ldik. Prokuratura tizimi vakillarini birinchi marta tabassum bilan e'tibor bering. Axborot bergani shu ko'rsatuvda ko'rdim. Efir zo'r va qiziqarli bo'lyapti. Iroda Omonboyeva Xorazmdan yozyaptilar. Sizga mana katta rahmat. Yulduz opa, rasmlar bilan berilgan tarixiy ma'lumotlar tasavvurimiz aniq shakllanishiga yordam berdi. Chunki eshitgan boshqa, ko'rgan boshqada vizualizatsiya. Kitoblarda o'qimagan ma'lumotlar bilan tanishdim. Bugungi efir uchun rahmat deyishyapti. Chunki odamlarimiz tarixini bilishga qiziqyapti. Mana Hasan Arslonov hozir Namangandan aytayaptilar. Shu turdagi dasturlarni Renessans telekanalida ko'proq efirga beringizlar. İlim odamlari ko'radigan ko'rsatuvlar ham tayyorlasa bo'lar ekan-ku, deyapti. Biz yana bir marta murojaat qilamiz. Men o'zim bugun arxivimdan topdim. Mana otamga rahmat, Tojiddin Hoji boboga. Bizga bobomizni eslatib, kimligini berib, menga shuni kecha berdilar. 1927-yilga rasm mana 27-yil. E'tibor bering, arabcha ham yozilgan va o'zimiz nimada yozilgan? Mana shu deyarli 97 yil bizni uyda turgan. 97 yil. Mana bugun birinchi marta men olib kelishim, birinchi marta yorug'likka chiqishi. Kimni uyda shunday rasmlar bo'lsa, kimda bobosi adliyada, prokuraturada, sud tizimida ishlagan bo'lsa va siz uni qismatini bilmagan bo'lsangiz, bosh prokuraturaga telefoni necha bosh prokuraturaning?
10.07. Onu karın prokuratura hem açık. Şunda nur bulanız, bereket yapın. Şunda prokurorlarımız çok olsun, yüzü nurlu. Yaxşı, halkı öyleydiğen, millet öyleydiğen. Ve ben fırsattan faydalanıp, albatta Özbekistan Respublikası Prezidenti'ye, hürmetli Şavkat Miromonovich Mirziyoyev'ge, biz mana şu jamoatchilikka shunday topshiriqlar berganlar, tashkilotlarga shunday topshiriqlar berganlar. Hamma bu faqat prokuraturada emas, bugun bu adliyada bor, boshqa bor, ichki ishlarda, tashqi ishlarda bor. Lekin bugun biz bosh prokuratura misolida ko'rdikki, 3 oy kichkina muhlatda, 3 oy to'lg'an emas. Bosh prokuratura mana 10-yanvarda 3 oy bo'ladi. Qancha ish qildi? Shuning uchun men o'zim shaxsan O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Nimatilla To'lqinch Yo'ldoshovga katta rahmat aytaman. Bosh prokuror o'rinbosariga, ishchi guruhga, bizni tergovchilarimizga, bizni mana shu bo'limda ishlatgan komissiyaga, bosh prokuraturani qilgan ishi men o'ylaymanki, boshqa vazirlik va idoralar uchun namuna, hamma o'zining tarixini bilish kerak, o'zining kimligini aytish kerak va biz bugun yangi ko'p kitoblarni chiqarishimiz kerak. Mana xudo hammamizga insof bersin, arxivlar ochilish kerak, arxivlarda biz tariximizni bilishimiz kerak. Shunda har xil birikta mana kecha eshitdilaring, birikta yaramaslar og'ziga sig'gan gap gapirdi, lekin u gap uzoqqa bormaydi. U gaplar hammasi asossiz. Shunda biz kimligimizni bilsak, biz millatimiz faqat kuchli bo'ladi. Biz o'zligini aylagan millatni hech kim yenga olmaydi. Hurmatli do'stlar, kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Sanoqli kunlar qoldi va men bir narsa istab qolamanki, kelayotgan yil yana studiyada ko'rishamiz. Hurmatli tomoshabinlar, biz bilan birga bo'lgan uchun katta rahmat. Biz bunday ko'rsatuvlarning sonini ko'paytiramiz. Salomat bo'linglar. Sizlarga ham katta rahmat.